Boy va go'zal qiz ko'chadagi bomishni bir kunga sotib oldi va qiz u uysiz aslida shaharning eng boy kelishgan odam ekanligini bilmasdi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharh kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga ajoyib sevgi qissasi haqidagi filmni to'liq tarjimali holatini taqdim etamiz. Do'stlar, bu bizning yangi uslub. Shu sababli bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi Mosbet. Birinchi kommentariyadagi kirish yo'li orqali o'tib, registratsiya vaqtida kinolar so'zini promo kod joyiga yozing va 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Ko'rdingmi, qanday transformatsiya bo'ldi? Qani aytingchi menga janob, sizni men qayerdadir ko'rganga o'xshayapman. Menimcha qaysidir ko'prikning ostida ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu sizga. Bizning oxirgi ishimiz qoldi xolos. Keyin jo'nab ketamiz. Bir zumda kiyinib olaman. Xo'jayin, men sizga nima uchun kerakman? Mening ota-onam doim akulaning og'ziga sakrashimni xohlashmoqda. Men unday boy yigitga turmushga chiqishni xohlamayman. Menga uning boyligini va pullarini qizig'i yo'q. Boy odamlar yirtqich akuladan farqi bo'lmaydi. Ular uchun faqat pul boylik muhim. Mehrga kelsak, teskari qarab olishadi. Menga uning qancha puli borligini farqi yo'q. Men sevishni, sevilishni xohlayman. Siz nima deyotganimni tushunyapsizmi? Ha, albatta, men sizni yaxshi tushunyapman. Men shuni xohlaymanki, mening ota-onam baxtni pul bilan o'lchamashliklari kerak. U odamni puli qancha ko'p bo'lmasin, odamiyligi bo'lmasa bir pul. Uysiz odamning ham qalbi go'zal bo'lishi mumkin. Sizga nima bo'ldi? Nima uchun berkinyapsiz? Men bu yerdaman. Rostdan ham boylik hech narsani hal qilmaydi, Anna. Ha. Restoranda meni ota-onam kutishmoqda. Qani ketdi gunda? Menga bering. Qani biz boraylik. Men sizni orqangizdan boraman. Xo'p, yaxshi. Men turgan holda sizga yordam beraman. Bu yaxshi ish. Kim keldi? Oya dada, bu odam bu yerda nima qilmoqda? Qadirdonim. Men hammasini yangidan boshlamoqchiman. Men bilan hamkorlik qiling. Siz hamma narsamni barbod qilasiz. O'ziga bino qo'ygan ahmoq. Bizning o'rtamizda hech qachon yaqin munosabatlar bo'lmaydi. Qizim, gentleman odam bilan shunday gaplashasanmi? Hoy, menga qara. Men bunday ohangda gaplashishlari kerak bo'lgan odam emasman. Men sizlarga oxirgi imkon bermoqchiman. Menga qara. Agar sen menga rad javobini beradigan bo'lsang, men sizlarni, kompaniyangizni sotib olib bankrotga uchrataman. Shundan keyin sen va oilang mening oyog'imga bosh urib kelib yalinasizlar va men sizlarni qayta oyoqqa turgizmayman. Meni yaxshilab tushunyapsanmi? O'ylashimcha siz ketishingiz kerak. Men nima tushunmay qoldim? Rostdan ham tushunmay qoldim. Bu joy siz uchun emas. Tushunmay qoldim. Janob Flemel, xonim siz bilanmidi? Meni kechiring.
Kechiringlar. Nimaga menga hech kim aytmadi? Agar men sizni bilganimda, bunday hech qachon qilmagan bo'lardim. Oh xudoyim, iltimos meni kechiringlar. Men juda ham afsusdaman. Meni kechiringlar. Iltimos meni kechiringlar. Afsusdaman. Oh xudoyim, siz rostdan ham o'sha milliardermisiz? Milliarder? Xayrli kun sizlarga. To'xtang, hech narsani tushunmayapman. To'xtang, iltimos to'xtang. Siz o'sha mashhur Nikolas Flemelmisiz? Barcha boyligini qashshoq nochorlarga bo'lashib bergan millioner. Ha, men o'shaman. Men barcha odamlar faqat pulim uchun do'stligini bilardim. Soxta yaltir-yultir hayotda yashagandan ko'ra, insonlarga savob ishlar qilib, uysiz yashashni xohladim. Chunki hatto mening ota-onam ham meni o'zimni emas, pullarimni yaxshi ko'rishardi. Bu shunday mehrsiz, zerikarli soxta hayot edi. Shu sabab men dunyodagi barcha insonlar shunday bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Lekin bugun men aslida unday emasligini isbotlagan insonni uchratdim. Pullarga mehr qo'ymagan, sof ko'ngilli insonni. Menga ruxsat berasizmi? Ushonda men rostdan ham inson qadri puldan muhimroq ekanligiga isbot topdim. Haqiqiy munosabatlargina insonga pullar bera olmagan chin baxtni bera olar ekan. Mana do'stlar, chin sevgiga atalgan ajoyib qisqa metrajli filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni va bundan ham qiziqarliroq videolarni tomosha qilish uchun esa kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling. Omad siz va bizni aslo tark etmasin.